Salom hammaga. Sizlar bilan bugun Abdulloh apaga. Bugungi videoda biz Donnarummani full qilamiz. Qani, ketdi. Birinchi kuchaytirgichimiz. O. GKH. Qani yana. Oko kuchaytir 92. 93. Qani, oxirigacha qancha kuchaytirilarkan? O, 93, yana 95 ta full bo'ladi. 94 full bo'lishiga ozgina qolyapti. 94, ana endi ham yana ozgina. Oh, ag'ga ko'p ketib qolmasa-da. Voy, full bo'lishiga yetcha qolyapti. Mana, sizlar bilan bugun Donnarummani full holatga yegizdik. Donnarumma full, do'stlar. Mana, albatta skrinshot qilib qo'yish kerak. Oh. Yana bitta skrinshot. Mana, bugungi videoda biz Donnarummani full qildik. Mana. Oldingi videolarda Ryanni full qilgan edik. Endi Donnarumma full. Mana, aytinglar, keyingi videoda qaysi futbolchini full qilaylik? Xayr.